Mamlakatimizda o'tkazilayotgan Yoshlar turizmi haftaligi doirasida yangi yilda yangi O'zbekiston bo'ylab sayohat shiori ostida o'quvchilar uchun muzeylar, tarixiy obidalarga sayohatlar tashkil qilinmoqda. Ellikqal'a tumani xalq ta'limi bo'limi tomonidan navbatdagi sayohat Ellikqal'a tuman tashkil qilgan Ellikqal'a tumani arxeologiya va tarix muzeyiga tashkil qilindi. Ta'kidlash joizki, ma'naviy yetuk, komil insonni tarbiyalashda muzeylarning o'rni nihoyatda beqiyos. Zero muzeylarda saqlanayotgan tarixiy ashyolar, nodir qo'lyozmalar, hujjatlar avlodlarga tarixdan, ajdodlarimiz hayoti, yuksak ma'naviyatidan hikoya qiladi. Mazkur muzey nafaqat tumanimiz, balki yurtimiz tarixidan so'zlaydi. Unda saqlanayotgan tarixiy ashyolar, nodir qo'lyozmalar, hujjatlar avlodlarga tarixdan, ajdodlarimiz hayoti, yuksak ma'naviyatidan hikoya qiladi. Chunki bu yerda xalq o'tmishi, urf-odat va an'analari, turmush tarzini ifoda etuvchi 3000 dan ko'proq eksponatlar jamlangan. O'quvchilar muzeyga sayohat orqali o'tmish ajdodlarimiz tarixi, urf-odat va an'analari, turmush tarzi va ular qoldirgan milliy madaniy namunalari bilan yaqindan tanishishdi. O'tmishdan so'zlovchi eksponatlar tariximizni o'rganishga, kechagi va bugungi hayotni taqqoslab, jamiyatimiz taraqqiyoti haqida to'g'ri xulosa chiqarishga xizmat qiladi. Bizning Ellikqal'a tumanida 71 ta umumiy o'rta ta'lim maktablari bo'lib, ushbu maktablarda 31 ming nafardan ortiq o'quvchi yoshlar ta'lim tarbiya olmoqda. Mana qishki dam olishni mazmunli o'tkazish maqsadida yoshlar turizm haftaligi doirasida yangi yilda yangi O'zbekiston bo'ylab sayohat tadbirlari tashkil qilinib, o'zimizning hududda joylashgan, o'zimiz tumanda joylashgan qo'qni qalalarga, Ellikqal'a tumanida joylashgan arxeologiya va tarix muzeyiga o'quvchilarimizning sayohatlari tashkil qilinmoqda. Ushbu sayohatlarda o'quvchilar o'z xohishi bilan, o'zining intilishi bilan kelib, o'zimizning tarixiy obidalar haqqındaki ma'lumotlarni bilib olmoqdalar.